Italyan oshxonasining eng sevimli, qolaversa eng mashhur taomlaridan biri hisoblangan pizzaning bugungi kunda turlari son jihatdan ko'pchilikni tashkil qiladi. Har bir mamlakat o'zida keng tarqalgan mahsulotga qarab, mazkur taomga uni qo'shishni ma'qul ko'radi. Turfa olam, bugungi videoroligida sizning e'tiboringizga ushbu xushta'm taomni qariyb 8 yildan buyon to'xtovsiz iste'mol qilayotgan 19 yoshli qizcha haqidagi ma'lumotlarini taqdim qiladi. Uelslik Sophie Ray 8 yoshga to'lgan kunidan e'tiboran faqat quruq taomlar sanalgan gamburger, hot dog, shuningdek cheeseburger va pizzalarga o'zgacha mehr qo'yadi. Ammo oradan 3 yil o'tib, ya'ni 11 yoshga to'lganda pizzalar ichidagi margarita pizzasi unga boshqacha tarzda yoqib qoladi va qizcha mana 8 yildirki kuniga 3 mahal faqat margarita pizzasi iste'mol qiladi. Uning taomnomasi bugungi kungacha boshqa ovqatlar bilan bezatilgan emas. Mashhur pizza bilan birgalikda qovurilgan kartoshka va ketchupdan bo'lak Sofi hech nima iste'mol qilmaydi. Shifokorlarning aytishiga qaraganda, Sofining sog'lig'i kundan-kunga hozirda og'irlashmoqda. U bugungi kunda nafaqat ortiqcha vazndan, balki yurak urishining maromini buzilishi va ichki organizmning o'zgarishsiz bir xil taom tufayli qattiq charchaganidan aziyat chekmoqda. Shunga qaramay, ya'ni harakatlanishning kamayishiga, aniqrog'i vazn sabab holsizlanish va kuchsizlanishga qaramay, Sofi nafsini jilovlay olmayapti. Bir xil ovqatning o'zgarishsiz ko'p yillar davomida iste'mol qilinishi hali shu kungacha yaxshilik bilan tugagan emas. Sofi ham bunday hollardan mustasno bo'lmasligini endi o'ylayapti bizningcha.